Maktabda 2 ga o'qiganlarning 2 ta narsasi bo'ladi. Uyi, mashinasi. 3 ga o'qiganlarning 3 ta narsasi bo'ladi. Uyi, mashinasi, dachasi. 5 ga o'qiganlarning 5 ta narsasi bo'ladi. To'kilgan chochi, ko'z oynagi, eng kam ish oyligi, davleniyasi va faxri yorlig'i. Pulingni yo'qotsang, yana topasan. Kuchingni yo'qotsang, boshqatdan to'playsan. Ammo nomingni yo'qotsang, hamma narsangdan ajraysan. استووا اعتدلوا أقيموا صفوفكم وتراصوا وسدوا الخلل. الله أكبر.